Barchalarga hayyo, sizlar bilan Kosmos. Bugun videomizda sizlar bilan Star Drop ochamiz akalar. Biz bu yoqda Brawl Pass'dan 30 nechtadir shu Star Droplar bor. Bugun videomizda hammasini ochamiz va mana bu yerda 34 ta Star Drop bor. Buni hammasini o'zim yig'dim akalar. Hech qanaqa optio, hamma Star Drop 34 ta. Bugun videomizda jami 70 tacha ochamiz menimcha. Va videomizga boshlashdan oldin videomizga like bosib, Telegram va Instagram kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar, chunki u yoqda har xil yangiliklar bo'ladi. U yoqda qanday topamiz desanglar, opsiyada bo'ladi, silkasi kalasini ham yo kanalimiz biosida turibdi. Bemalol o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ladi. Qanunda bo'lsa akalar boshladik. Qani birinchi bizga mana ko'rishinglar mumkin, oxirida bizga xullas legendarniy Star Drop bor. Akalar mana bu yerdan keyin 8 yig'ib qo'yganman. 8 ta nima tushab bilmayman. Ko'rishinglar mumkin. Va akalar bizda birinchi, 3-levelda bizga mega box berar ekan. Qani boshqa kunda ochamiz, qani ketdi. Ketdi akalar. Qani 1 2 3 ketdik. Voy 9 ta predmet, 9 tadan hech narsa tushmaydi bar. 9 tadan tushish kam. Bir marta menga 9 tadan bitta legendarniy Sandy Bayes tushgan. O'zim hayron qolganman. Va mana bu yerda video ketamiz, tekshirib olamiz va Price House akalamaydi. Buni ham ocha olamiz. Qani Sverretki, davay. Sverretki. Bugun videomizda bitta legendarniy bor xolos, ya'ni legendarni tusham bilmayman. Bugun videomiz hammasini ko'rib ketishinglar mumkin bo'ladi. Qani unda Star Dropdan boshlaymiz. Endi ketdik va Redki, mayli Redkiga ham rozimiz. Chunki hali juda ham ko'p Star Drop bor. Hali 34 ta Star Drop akalar. O epic, давайте mifik. Yo'q, mifik bo'lmadi. Mayli. 200 ta tanga beryapti. Va mana bu yerda ham Redki chor menimcha ko'p tushadi, menimcha Redki bizga. Hali ham 34 ta Star Drop bor. Sverx Redki nima tushadi bundan? Akalar. Bizga hop ketdi Redki. Mayli. Redki tushsa ham 50 ta monet. Va Redki, Sverx Redki epic, хорош. Va bizga 500 ta ochko istinglar berdi. Va yana ochamiz. Sverretki to'xtadi. Va Price House akalar. Price House'dan nima tushamikin bugun videoda? O ikkita tutda. O Sverretki, давайте epic yoki mifik. O epic, давайте mifik akalar. Давай. 2 3. Mayli, endi epicga tushdi. Mayli deb qolamiz akalar. Hop 100 tadanmi nechta? 200 ta monet va 300 ta star powermi? PowerPoint tushdi. Mayli, Redki. Hop 27-ga keldik. Qani nima tushirkan bundan? Va bunga ham Redki akalar. Bu Redki juda ham ko'p tushami deyman chota. Price House. Hop Price House'dan davay yana normal narsa tushsin. Redki. Epic, давайте mifik. Go mifik. Go davay. Va mayli. Epicki to'xtadi. Shu Price House'dan ham yaxshiroq narsa tushmayapti menimcha oxirgi paytlar. Va Star Drop yana 31-da. Hop, Redki bundan ham va 33-levelga keldik. Va bu yoqdan Sverretki mayli. O trankda naqasini berdi, xullas pinni. Menimcha Sverretki juda ham zo'r deb o'ylayman, pin berishi. Juda ham yoqadi menga pin berishi. Hop, Star Drop 35-levelda. Berdi. Hop, bundan ham Sverretki 100 ta monet va Price House. Ta'galar. Hop, Sverretki, dayt epic. Yo'q, Sverretki to'xtayapti chota bu. Chota Sverretki bilan epicdan o'tmayapti bu akalar. Hop, ketdi 39-Star Drop. Epic, dayt mifik yana. Vay, epic. Menimcha bugun mifik ham legendarni ham tushmadi akalar Star Dropdan. Mayli, Redki. Hop, Price House'ga keldik yana 43-larda. Bolalar, yana video o'rtasida eslatib o'taman. Instagram va Telegram kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar, chunki yo'da har xil yangiliklar bo'ladi. Ularni silkasini opsiyada bo'ladi videosi yoki kanalimiz biosida turibdi. Bemalol o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ladi. Hop, 43-mi, 45-chi. O mifik day legendarni. O daimiy legendarni. Va mifik day ochamiz qani. 1 2 3. Hop, ya gadget berdi Jeongga. O Jeong yaqinda berdi, bilsanglar kerak. Hammaga tekinga berdi. Hop. Bilmadim endi gadget qanaqali, yaxshi emas. Просто endi gadget mayli. 47 ketdi. Sverretki
50 levelda xullas yana priz house bor ekan. Ochamiz buni ham. Epic, Mythic davay. Ha, Epic. Chota Epicdan o'tmaymizmi deyman bugun. Bitta Mythic tushdi xolos dropdan. Qani, buni ham ochamiz. Redki. Ha, mayli. 53-lerga keldik. Redki. Va Redki to'xtadi akalar 100 ta monet. Va bu yerda mega yashik bilan 8 tani bor ekan. Yig'ib qo'yganmiz uni ham. Qani unda ochamiz. Hop, ketdi. 1 2 3. Go akalar. 1 2 3 ketdik. 9 ta predmet. Chota akalar bugun hech bermadi mega boxdan. Bergan yaxshi bo'lardi. Shu bersa yaxshiroqda. Legendarni akalar oxiriga olib qo'yamiz. Hammasini butunlay legendarni oxirida ochamiz. Va buni 8 tani ham oxirida ochamiz. Birinchi bu yerdan 34 ta sadrop yig'ib qo'yganmiz. Ashini birinchi o'rinda ocha olamiz akalar. Qani birinchi Angeloniki ekan, qani yana boshladik desam. Oho, adan shuncha sadrop bor bizda 34 ta. Hammasini ochamiz bugun videomizda. Nimalar tushini videoning davomida ko'rib qolasizlar. Qani ketdi Angeloniki. O Mythic legendarni davay. Ha, Mythic, ikkinchi Mythic tushdi. Tabling Mythic'sidan ha akalar. Yaxshi legenda, juda ham zo'r akalar. Qanday u Brawl Stars buni qilib qo'ydi? Oddiy 50 ta mana tushyapti-da masalan. Hozir mana edan bitta mana Redkidan. Endi bilmayman Mythic'dan 50 ta bilan tush. Redki. Davay, endi mayli. Mayli deb qo'yamiz 50 ta bilinga akalar. Sver Redki. Mana Sver Redki demasdan 100 ta bilan tushyapti o'zida akalar. Qanday qilib Mythic'dan 50 ta bilan berishi prosta endi. Sver Redki ochamiz. Hop, ba'zik ekan bu. Qayni ochamiz Redki 100 ta xullas nima berdi va Bayronniki ochamiz. Va Sver Redkiga to'xtadi bu ham. Ko'pincha Sver Redki bilan Redki ketyapmiz akalar. Vobshe bo'lmayapti-ku. O Mythic legendarni davay akalar. Voy, doir bitta va Mythic. Bo'ladi. Mana shu xullas ochimdan oldin videoga like bosib qo'yinglar. Sizlar zo'rna like bosgan bo'lsangiz zo'rna tushadi. Qani 1 2 3. Yana 50 ta biling akalar. Demak sizlar like bosmamsizlar. Hozir bosib qo'yinglar. Qani o'sveretga Epic Mythic To'yt legendarni akalar. O legendarni akalar. Birinchi legendarni qani ochamiz? 1 2 2,5 ketyapti. Akalar ketdi. O akalar, yangi ham bolt tushdi akalar. Men hali buni olmagandim. Bolt tushdi. Prosta imma akalar. Prosta. Endi ham epichga payz bor menda. Boltni ham oldiga oxir akalar. Bu juda ham zo'r akalar. Вообще, bayes berishi legendardan juda zo'r. Hop, yana ochishda davom etamiz. Cleansingniki hech o'ta bermadi. Mayli. Yep, bermayapti o'ta. Akalar. Ikkalasini ham bermadi. Menimcha internet muammosi bo'lyapti bu akalar. Va u ana berdi. Redki va Redki bilan tugadi. Yana bitta bor. Cho'ta akalar internet muammosi bo'lyapti bu yerda. Hop, Epic. Epic kashi. Epic deyman a. Redki. Sver Redki. Sver Redki to'xtadi akalar. Hop. Qani nima bermayapti akalar? Bu cho'ta internet muammosi bo'lyapti. Cho'ta akalar. Epic, давайте Mythic. Mythic. Da, yo'q. Epic'dan. Spray beryapti Epic'dan. Yaxshi. 200 ta monetlardan ko'ra yaxshi. Redki, Sver Redki. Sver Redki to'xtadi. Hop, jinniki. Voy, cho'ta akalar, вообще internet muammosi bo'lyapti bizda. Ochamiz buni ham. Redki akalar. Prosta Redki bo'ladimi deyman bu hammasi. Grom. Keyingisi Epic, Mythic. Epic'ga tushyapti. Cho'ta akalar omadimiz kelmayapti. Grom bilan Kazini ikkalasini ochamiz. Ketdi. Yo'q, Redki. Prosta Redki juda ham ko'p tushyapti akalar. Вообще. Hop, Kenziniki. Va Epic, Mythic akalar, Mythic. Mythic, Mythic akalar. Like bosinglar, zo'r narsa tushadi. 1 2 3 ketdi. Akalar, endi bunisi bo'lmayapti-da, qaranglar. Janetda Epic oddiy, Redki naqas tushyapti. Xullas, pini. Endi g'alati bu Mythicdan tushishi. Redki, mayli akalar, buni ham like bosmasizlar, sizlar. 20 ta biling beryapti Redkidan, Redki, Epic va mayli. Akalar 150 kredit.
Yaxshi, lekin Epic'da menga eng yoqqan narsa bu 150 kredit berish akalar. Bir marta menga xullas Epic ochganman 500 ta kredit bergan. O'zim hayron qolganman bunga. Redkey ochamiz. Qani 10 ta kredit yaxshi. Va buni ham ochamiz. Redkey. Akalar, bu Redkeydan zerikdi-yo, Rico. Ha, mayli. Rico. Semniki qani. Hop. Redkey. Sendiniki va tikni ochaveramiz akalar. Qani, sizlar Redkey. Dai legendarni. Akalar, bitta legendarni. Yes akalar, zo'r akalar bu. Qani, legendarni ochimiz oldin like bosinglar yana. Zo'r narsa. 1 2 3. Akalar, legendarni ham ber. Oh my god! Wow! Akalar, prosta bu juda ham omadli star drop bo'ldi akalar. Men uchun juda ham zo'r omadli star drop bo'ldi akalar. Prosta legendarni bayes beryapti akalar. Zo'r degan akalar, juda ham zo'r. Mencha bugun eng zo'r omadli ana bo'ldi va screenshot qo'yamiz. Omadli star droplar bo'ldi mencha bugun. Вообще akalar. Juda ham xursand bo'ldim, lekin bolalar oddiy star dropda legendar turib akalar, legendarni bayes beryapti. O'ylab ko'ringlar. Yaxshi. Eng omadli star drop bo'ldi. Preview ham shuna bo'ladi akalar. Hop, 10 ta kredit. Hop, glow'diki. Ha, ham Redkey. Akalar, juda ham zo'r lekin akalar. Ikkita star drop qolibdi, Damian bilan Anoniki. Star Nova buni ochib qo'yamiz, Redkey. Va oxirgisi Star Nova'niki Redkey bo'ldi. Qani bo'lmasam akalar, sizlar kutgan kun, albatta akalar, biza 8 ta yig'ib bo'lganmiz. 8 dan yig'ib qo'yib, oxirida yarimta legendarni ochaveramiz akalar. Hop, xullas, ya'ni yaxshiroq narsa tushsa, anoga olishimiz mumkin, ya'ni anoga kristalga olishimiz mumkin akalar. Hop, bitta olamiz shunchaki hozir. Sekin, yarimta sekin ekan bu. Spray berdi bizga, spray. Hop, 7 ta qolibdi. Akalar, yashik mexa. Lekin yashik mexadan zo'r narsa beradi deb kutmayapman. Shuning uchun angelskiy priz olamiz. Chunki mexa yashik bir marta akalar Leon tushgan xolos, mexa naqa. Bilmadim, mayli o'rdik shuni akalar. Angelskiy va 100 ta bling berdi, mayli. 100 ta bilan 500. Albatta 100 ta olamiz. Bizga 19 ta kristal kerak akalar. Bu berdi akalar. Hop, 5 ta. Demonskiy olamiz desam, bo'ldi akalar oldi. Sekin akalar. Yarimta ekan. Cho'ta akalar, bu zo'r emas-da akalar, zo'r emas. 200 ta ochko ishilar. 4 ta qoldi. Sushi. Akalar, 3 ta orakmi? Davay akalar, kontent bo'lsin-a. Bo'lsam 3 ta olamiz akalar. Bittadan ko'ra 3 ta yaxshi. Ketdik akalar. Narsa tushar. Ketdik. Oldik. Hop. 2 ta, 4 ta, davay 4 ta. Mayli, 2 ta berdi. Bu juda ham yomon akalar. Spray berdi oxirida. Hop, bu yerdan ham sushini ochamiz. Bitta berdi. 2 o'nka berdi. Davay, 2 ta. 2 ta akalar, davay 4 ta. 4 ta, davay, 4 ta. Mayli akalar, 2 ta berdi. Mayli deb qo'yamiz. 50 ta aytilgan, 50 ta biling. 3 ta qoldi. Bu yerdan bitta demo olamiz, nima qilamiz, bar to'g'rimi akalar? Yarimta o'rtacha sekin yoki zo'r sekin bo'lsa. Sekinmi? O'rtacha sekin ekan. Bu kerak emas-da, akalar, kerak emas. Hop, bizga endi angelskiy bilan priz house berdi. Angelskiy olamiz, chunki kristal ishlatib biz mazali to'g'rimizga. Priz house hop. 100 ta berdi. Yana bitta demon. Endi buni ham yarimta sekin bo'lsa. Akalar, bu ham yarimta sekin bo'lyapti. Akalar, yaxshiroq sekin bo'lsin, to'g'ri? Spray berdi bunaqa. Yaxshi. Va akalar, oxirida aytib qo'yganimdek legendarni qoldi akalar, legendarni. Buni ochmasak bo'lmaydi qani akalar bo'lsin, ketdi. Like bosib qo'yinglar va men bu legendarni ochaman. Bosinglarmi? Bosinglar tez akalar. Hop, bo'lsam ochmayman. Bosinglarmi? Da, bosinglarmi? Bosinglar. Obuna ham bo'lib qo'yinglar, bo'lsam ochmayman akalar. Mayli akalar, obuna bo'ldinglarmi? Obuna bo'lgan bo'lsanglar, bo'lmasam biz ochishimiz kerak tez like bosib obuna bo'linglar. Qani unda 1 2 2,5 3 ketdi. Mayli. 500 ta kredit berdi va bizga villoga 100 ta kredit qolyapti xolos. 19 ta kristal. Maqlamiz, to'g'rimi akalar? Hop, bunaqa kredit qo'yamiz yaxshi. Ko'rishlar mumkin. Va men 100 ta kredit bor ekan, 100 ta ko'pga ko'tarsa,
Mayli buni olmay qo'yamiz, shart emas akalar bizga. Keyingi videolarda olib qo'yamiz yo hozir olib qo'yaman. Qani akalar bo'lsam, menda bitta to'plam. Akalar legendani berar ekan bundan ham. Bugungi videomizda 4 ta legendarni ochadigan bo'ldik akalar. Художник graffiti deganga 200 yig'ib biz, xullas spreydan 200 yig'ib biz, ashunga bizga legendarni berdi. Bo'lsa akalar bu legendarni ochmasak bo'lmaydi akalar. 4 ta legendarni bugunning o'zida. Qani bosamiz akalar legendarni ketdi. Bunga ham akalar like bosib qo'ysalar bo'lmaydi akalar. Qanunda 1 2 3 ketyapti, 3 ketdi. Akalar 1000 ta monet berdi. Mayli aka, bizga bugungi videomizda Bolt bilan akalar Amber berdi. Amber akalar legendarni bayiz. Juda ham omadli bo'ldi bugungi videomiz akalar. Ko'rishlar mumkin. Вообще mana bu yerda Jeyonga xullas gadjet berdi. Gadjet ham yaxshi. Hop mana bu yerda akalar teproqqa xullas hech nima yo'q. Ko'rishlar mumkin. Mana 100 ta kredit bor ekan, lekin u shart emas akalar, o'zim to'plab olib qo'yaman. Bo'lsa video cho'zilib ketadi. Cho'zilib ketdi ham 16 minutni shuna olib ketibdi. Bo'lsa akalar xullas juda ham zo'r omadli bo'ldi deb o'ylayman. Bugungi videomiz tadbir bilan bo'lsa hammalarga xayr deb qolaman. Xullas charchamanglar, assalomu alaykum bo'ldi. Salom bo'linglar.